To'y qalaysan? Yaxshi, Qayerga o'zingchi? ketyapsan? Magazinga. Nima gap o'zi mushukcha? Hazillaring ham, laqablaring ham o'zingga o'xshagan bemaza, bilasanmi shuni? Ha, sen Shirinsan ikkamizga yaxshi yetadi. Ikkimiz? Ha. Ikkimiz degan narsa yo'q bu yerda. Ayniqsa senga o'xshagan jiddiy bo'lolmaydigan bola bilan. Ha, bo'pti. Oyoq kiyiming changibdimi? Artu. Barakalla bo'tam, kechirdim. Kitob bilan urganing-u, tosh bilan otganing hammasini kechirdim. Azim! Ha. Farid bunu ko'rdingmi? Qattiq tegdimi? Ha, qo'ling ham tosh ekan. Tirnag'ingni olmaganiga yil bo'ldimi deyman. Mushukdek tirnading-a. Senga bu ham kam, hali qasdimni olaman. Nima, erga tegib olasanmi qasd? Hali bu darajada jinni bo'lganim yo'q. Farida ismini ma'nosini bilasanmi o'zi? Nima ekan? Azimni tintalab, aylantirib tashlab ketuvchi qiz degan ekan. Unda sening ismingning ma'nosi axloqsiz, layoqatsiz maxluq degan ekan-da. Mayli, qadrimga yetib qolarsan. Qiz boladan battar araschi. Nimani qadriga yetaman? Qadrmish. O'zingni kim deb o'ylayapsan?